Bemalol. Hop, 30. 35 qiling. 30 bera qoling. Mayli, chiqing. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Teatral institutda o'qiyman deng. Ha, bu bo'lajak aktrisalarda pul ko'p bo'ladi-ku. Hali unaqa aktrisa emasmiz. Ashula qo'ysam maylimi? Bemalol. Ha. Nima qilay, menga o'rgat, yurak quloq solmayapti. Unut desam, qurg'ur telba gaplarimni olmayapti. Sensiz yashab qo'ymas, na bir nafas olib qo'ymayapti. Sen xotirjam, balki hozir menga oson bo'lmayapti, menga oson bo'lmayapti. Jabr chekkan yurak yana ozorini tortgan o'zim. Sen ketgan kundan boshlab azobini tortgan o'zim. Beayb iztirobga qo'llarini tutgan o'zim, kutgan o'zim, kutgan o'zim, jabr chekkan yurak o'zim. Yaxshimisiz? Uzr, singlim, men kayfiyat uchun ashula aytgandim. Yo'q, bemalol. Ovozingiz dardli ekan, aka. Ha, rahmat. Uzr, singlim.